Ramazon keldi, Ramazon. Nanajon! Ha, Nanajon, Ro'za ham kelyapti. Tayyorgarlik qilish boshladingizmi? Ha bacham, uylarni bezatamiz, hamma joylarni, podyezdlarni tozalaymiz, ko'chaga bir kun chiqib hashar qilamiz. Tayyorgarlik avjida. Ha, Nanajon. Shu kelayotgan ro'zaga kattaroq yangilik qilmaymizmi? Ko'p yangilik so'raganingcha o't, bir musurlarni to'kib kelgin. Uf, o'xshamadi-ku. To'ylar muborak, rak, rak. Ey, sabr, buqqa o'xshab ketyapsiz, nima bo'lyapti o'g'lim? Nanajon, to'yni sog'inmadingizmi? Sog'indim. Na bir uylanayotgan qiz bor hechlagan. Na bir birontasi erga tegadi. Xohlasangiz bitta yigit bor, Nanajon. Gul desangiz gulday. Ushlagan joying taktub bilan uz bo'ladi. Ko'rmayapsizmi gulday yigitni? Ibi, ey, dumcha, suv o'tdi-ku. Yana bu shu ushlagan joyini o'zi bo'layan ishlar. Turishingizni qarang, skelet. Puf desam uchib ketasan. San yigitni guli emas. Yerdan o'sib chiqadi, salom alaykum, skelet o'tchi. Xuddi o'shanga o'xshaysan. Тоже мне. Kelinni qayerga tushiraman man? Boshimga tushiramanmi? Uylanayam ishlar. Hammasi чётко, Nanajon. Uylanish temasiga kelsak, man tayyor. Uy temasiga kelsak, uni ham hal qilib qo'yganman. Ha, nima qilib qo'ydingiz? Uy temasiga uy olizmi? Ushlang buni. Nasib bo'lsa uyilgan bo'larmiz, Nanajon. Hozir Madrid House'ga aksiya ketyapti. Boshlang'ich to'lovni 300 million to'laysiz. Qolganini esa foizsiz, penasiz to'lab yurasiz. Зато 300 millionga uylik bilamiz. Yana 300 millionni man beramanmi? Yo'q, Nanajon. 29 millionni o'zingiz to'laysiz, 1 millionni man to'layman. Qani qo'lni oching, bitta duo qilay. Yoshlar baxtli bo'lsin, qo'shganlar qo'sha qarisin. Amin, Allohu akbar. Yo tavba. Bu hozir ham uylik, ham xotinlik bo'ldimi? Man o'zimni shu sira desam, Gargamel mandan ham o'tdimi?